o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev raisligida hududlarda byudjetga qo'shimcha tushumlar va mahsulot ishlab chiqarish hajmini ko'paytirish orqali narxlar barqarorligini ta'minlash hamda inflyatsiyaning oldini olishda mahalliy ijro hokimiyati organlari soliq va moliya idoralari rahbarlarining shaxsiy mas'uliyati hamda javobgarligini oshirish masalalariga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi majlisda byudjetga qo'shimcha tushumlarni ko'paytirish va inflyatsiya darajasi barqarorligini ta'minlash bo'yicha ishlar ahvoli tanqidiy tahlil qilinib bu boradagi eng muhim vazifalar belgilab olindi mana shu mahalliy byudjetga juda katta urg'u beryapmiz lekin joydagi rahbarlar shu şu... mahalli byudjet nimaligini tushunmaganligi inobatga olib man bugun yana birmata, bir marta har bir viloyat hokimi har bir rayon kesimida bitta bitta manga tushuntirib beradi viloyat hokimini birinchi o'rinbosari rayon hokimi birinchi o'rinbosari nima uchun iqtisodiy kompleksga shunday biz vakolat berganimizni hali tushunmayapti joylarda mana shu oxirgi o'n yilni ichida soliq qo'mitasida mutlaqo tizim yo'q mana shuni hamma bilishi kerak soliq tizimini tozalamasak aholimiz yaxshi bo'lmaydi odamlarni boqishimiz qiyin bo'ladi biz yaqinda katta katta korxonalar katta tashkilotlar soliq tushuvchi alohida yo'nalish qilamiz shuncha bo'lgan kuchimiz bilan iqtisodiy kompleksni kuchi bilan soliq idoralari moliya idoralari kuchi bilan kichik küçü va o'rta biznesni adolatni joyiga qo'ysak tushum düşüm tushadi adolatni joyiga qo'ymasak tushum düşüm tushmaydi mana ko'rasizlar juda katta talab qilamiz toshkentda ikki trillion pul qo'shimcha tushiramiz toshkent shahrida tushadi nimaga desangiz kalavani uchini topdik lekin pastda hali juda o'rgangan hunarlar ko'p mana soliq konsepsiyasini juda katta muhokama qilib hozir biz mana shu dunyo hamjamiyati mana shu jahon banki bilan valyютный fondga berdik sizlar mana shu bu katta katta davlatlarda og'ir paytida soliq konsepsiyasi o'tkazgansizlar biz xato qilmaylik deb ularga mana hozir ular ko'rib chiqyapti har bir bandimizni to'g'ri bu bizni taklif bu hazilakam masala emas u soliq konsepsiyasi xalqimizni mana shu byudjetning qanday bo'lishiga juda ko'p salmoqli hissa qo'shaditgan narsa bu konsepsiya shuning uchun xato bo'lmaslik uchun hozir ular ko'rib chiqib 15. beshinchi iyundan keyin ular kelib bizga o'z takliflarini aytadi shu takliflardan keyin biz qabul qilgan konsepsiyamizni e'lon qilamiz kun tartibidagi eng katta ikkinchi masala inflatsiya darajasi mana shu inflyatsiyani agar kimda rayonni viloyat hokimlari tushunmagan bo'lsa qo'llaringga qalam olib inflyatsiya bilan qanday kurashish kerakligini hammalaring o'rganinglar iqtisodiyotni barqaror qilish bu mana shu hamma narsamizni hisob kitobi narx navo inflyatsiyaga qanday ta'sir qiladi hech qaysi davlat iqtisodiyotni barqaror qilishga inflyatsiya bilan yetib kela olmaydi. lekin bitta narsa agar hamma narxlar bozor iqtisodiyotini talabiga qarab qo'ymasak oldingidek palon narxni palon piston mana yaqinda qaror chiqdi endi bironta odamga preferensiya berish faqat prezident beradi shunda ham prezidentni vakolati ham maxsus qaror chiqaradi таможня bo'yicha boshqa boshqa preferensiya hamma bir xil savdoda qatnashadi o'zbekistonda bu ertangi kunimiz lekin bugungi kunimiz byudjet bilan narx navoni qo'lga ushlamagan rahbar ertangi kuni yo'q desak bu to'g'ri bo'ladi shularni inobatga olib biz bugun mana shu ikkita muhim masalani har bitta hudud bo'yicha mana shu byudjet va inflyatsiya bo'yicha mana shu narx navo bo'yicha hokimlarni saviyasini bilmoqchiman avvalambor ikkinchidan to'g'ri ishimiz juda ko'p g'alla bor paxta bor suv bor lekin hammasini yechimi bor uni yechimi agar biz mana shu rahbar bo'lib har bitta narsani o'z vaqtida talab qilib odamlarni hisob kitobga o'rgatib har kuni ikki soat viloyatni hokimi o'sha bir soati eksport import bir soat hisob kitobga vaqt topgan viloyatni iqtisodiyoti barqaror bo'ladi ertaga yil yakuni bo'yicha oy yakuni bo'yicha o'sha bü, mahalliy byudjetda milliard milliard pul qolgan hokimni man hurmat qilaman yana bir marta aytaman juda ko'p yig'ilish o'tkazamiz lekin bugungi favqulodda mana shu serektor yig'ilishi nihoyatda muhim nihoyatda muhim odamlar bozorda narx navo ko'payib ketsa u san kechirasan elektr poyezd olib borasanmi yo'l qilasanmi ular hisobga olmaydi har bir odam o'zini hisob kitobi oyligi qancha yetyapti mana shu oziq ovqat go'shtga kartishka, savzi, piyozga qancha pul sarflayapti har bir odam shuni o'ylaydi prezidentimiz tomonidan hududlarga tashriflar davomida joylardagi mavjud rezervlarni ishga solish hisobidan dastlab byudjetga qo'shimcha 5.3 trillion so'm yoki prognozga nisbatan 12% ko'p soliq tushirish bo'yicha choralar belgilab berilgan buning natijasida joriy yilning o'tgan 5 oyda prognozga nisbatan 2.7 trillion so'mga yoki 16% ga ko'p tushum tushirildi biroq tahlil natijalari hokimlar moliya soliq organlari tomonidan byudjetga qo'shimcha soliq tushirish rezervlari hali ham to'liq ishga solinmayotganini ko'rsatmoqda joriy yilning o'tgan 5 oyida soliqlarning 60% ni har doimgidek 170 bitta yirik korxona ta'minlab bergan masalan qoraqalpog'istonda uzkogaz va uzyurt gaz korxonalari jami soliq tushumining ellik foizini navoiy viloyatida navoiy kom metallurgiya kombinati yetmish besh to'lab bergan yig'ilishda toshkent shahri va namangan viloyatida bu boradagi ishlar mutlaqo talabga javob bermasligi qayd etildi misol uchun bozor tushumlarini tahlil qiladigan bo'lsak toshkent shahrining olmazor tumanida 30% ga, sergelida yetti foizga yakkasaroyda 4% ga, yunusobodda 3% ga kamayib ketgan boshqa tumanlarda ham ahvol xuddi shunday avtomobillarni saqlash joylarida tushum nazorati yo'qligi uchun mahalliy byudjetga 18 milliard so'm soliq to'lanmagan namangan va norin tumanlarida esa 5 oyda savdo va umumiy ovqatlanish korxonalari to'laydigan soliqlar kamaygan viloyatda soliq hisobotlari to'liq tahlil qilinmagani natijasida qariyb 20 milliard so'm soliq undirilmagan o'rganish va hisob kitoblar bu kabi rezervlar barcha hududlarda mavjudligini umuman joriy yilda prognoz qo'shimcha ravishda 8.1 o'ndan bir trillion so'm soliq tushirib byudjetga jami soliq tushumini elliku o'ndan ikki trillion so'mga yetkazish imkoni borligini ko'rsatmoqda majlisda shuni hisobga olib mutasaddi vazirlik va idoralarga 2 hafta muddatda 8.1 o'ndan bir trillion so'm qo'shimcha soliq tushirish yuzasidan har bir hudud va tuman bo'yicha kunma kun grafik va aniq chora tadbirlar rejasini ishlab chiqib tasdiqlash vazifasi yuklatildi shuningdek qisqa muddatda har bir viloyat shahar va tumanda byudjetga qo'shimcha daromadlarni jalb qilish shtabini tashkil etib uning faoliyatini samarali yo'lga qo'yish zarurligi ta'kidlandi yig'ilishda mamlakatimizning iqtisodiy ko'rsatkichlari tahlil etilar ekan o'tgan 5 oyda inflyatsiya darajasi 6.6% o'ndan olti foizni tashkil etib belgilangan prognozdan oshmagan bo'lsa-da, narx navo toshkent shahrida yettiyu o'ndan to'rt andijonda yettiyu o'ndan uch va qoraqalpog'istonda yettiyu o'ndan bir foizga o'sishi kuzatilgan hududlarga tashriflar davomida meva sabzot, chorva parranda baliq va asal yetishtirishni keskin ko'paytirish topshirilib tadbirkor va fermerlarga kerakli miqdordagi kredit mablag'lari oziq ozuqa yetishtirish uchun yer maydonlari shuningdek ular so'ragan barcha imtiyozlar berilayotgan bo'lsa-da, natija hali umuman sezilmayotgani tanqid qilindi misol uchun go'sht narxi yuqoriligining sabablaridan biri omiqda yem shirot va shuluqa yetarli emasligi va belgilangan narxga nisbatan ancha qimmat sotilayotganligidir bozorlarda olib sotarlik kuchayib bormoqda bu esa narxlarning sun'iy ravishda oshib ketishiga sabab bo'lmoqda bozorlar rahbarlari bu holatning oldini olish o'rniga aksincha ularni qo'llab quvvatlamoqda misol uchun toshkent shahridagi eski Jova bozori rahbariyati 200 dollar nukus shahridagi dehqon bozori xodimi 300 ming so'm evaziga fuqarolarga bozor rastasini ajratib berayotganida pora bilan qo'lga olindi yana bir masala ichki bozorda asosiy turdagi oziq ovqat mahsulotlari narxi oshib ketishini oldini olish maqsadida o'tgan yili maxsus jamg'arma tashkil qilingan edi ushbu jamg'arma faoliyati yaxshi yo'lga qo'yilmagani bois shu kunga qadar 155 million dollarlik shakar o'simlik yog'i kartoshka va tovuq go'shti import qilingan narx navo barqaror bo'lishini ta'minlashda jamg'armaning o'rni umuman sezilmayapti jamg'arma ayrim tadbirkorlar manfaatiga xizmat qiluvchi kredit tashkilotiga aylanib qolgan shu Şu sababli ushbu jamg'arma faoliyatini jiddiy tekshirish bo'yicha bosh prokuraturaga tegishli topshiriqlar berildi yig'ilishda davlatimiz rahbari qurilish materiallari narxi yildan yilga oshayotgani ham inflyatsiyaga kuchli ta'sir qilayotgani yil boshiga nisbatan qurilish materiallari narxi mamlakatimiz bo'yicha o'n olti jumladan toshkent viloyatida yigirma uch surxondaryoda yigirma foizga va xorazmda o'n to'qqiz oshganiga e'tibor qaratdi bu yil suv kamligini hisobga olib takroriy ekin maydonini 238 ming gektarga qisqartirganimiz mahsulot yetishtirish hajmini kamaytirishga va buning natijasida narx navoning oshishiga sabab bo'lmasligi zarur dedi davlatimiz rahbari shuning uchun qolgan 680 ming gektar yerga takroriy ekinlarni to'liq ekish va hosildorlikni oshirish hisobiga ichki bozor uchun ham eksport uchun ham yetarli miqdorda hosil olishni ta'minlashimiz kerak suvdan tartib bilan oqilona foydalansak barcha ekinga suv yetadi dedi prezidentimiz yuqorida aytilgan muammolarni hal etish uchun takroriy ekinlarni ekish respublika shtabi va ishchi guruhi tashkil etish bo'yicha ko'rsatma berildi takroriy ekinlar ekish parvarishlash va hosilni yo'qotishsiz yig'ib olish g'alladan bo'shagan yerlarga peshma pesh takroriy ekin ekish ishlarini boshida turib tashkil etish borasida tegishli vazifalar belgilandi video selektor yig'ilishida qishloq xo'jaligi mahsulotlari zaxirasini yaratish fermerlar bilan takroriy ekinlardan olinadigan mahsulotlar bo'yicha shartnomalarni tuzish avans mablag'larini o'z vaqtida ajratish choralarini ko'rish zarurligi ta'kidlandi bundan tashqari majlisda mutasaddilarga 2018-2021 yillarda chorvachilik parrandachilik va baliqchilikni rivojlantirish ratsional ozuqa bazasini shakllantirish dasturlarini ishlab chiqish bozorlarda narx navo barqarorligini ta'minlash bo'yicha ta'sirchan choralar ko'rish muhokama qilingan barcha masalalar yuzasidan kundalik nazorat o'rnatib muntazam ravishda axborot berib borishga qaratilgan qator vazifalar yuklatildi yig'ilishda tegishli vazirliklar hokimliklar kun tartibidagi masalalar bo'yicha axborot berdilar